kichkinamiz, shu sabab yig'lanmay yur, meni yoqtirgan kichkin toy qiz. Zaman era. Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan yana bir bor ko'rishib turganimdan bag'oyatda xursandman. Azizlar, bugungi prankimiz ham juda ham ajoyib bomba bo'ladi, qiziqarli bo'ladi. Sizlarga bundan buyog'iga tayyorlagan pranklarimiz yoqadi degan umiddaman. Agar yoqsa, o'zingizni kommentariyingizni kommentda qoldiring va like bosish, podpiska bosish esdan chiqmasin. Keyingi videolarimizda qaysi YouTube blogger yoki qaysi TikTokerni prank qilishimizni kommentariyada yozib qoldiring. Azizlar, agar videoyimiz yoqsa Agar kimda-kim like bosmasa, podpiska bosmasa, o'ltirib-o'ltirib mana shu komp tashlayman. Assabim yetmaydi. Jonim seni yodimda ularman Qachon qadrimga porshpandan bera Dan so'yad Atvayda Dat dat yo'yot Kavori kani Tupletam kesi seni sog'indim jonim John, you.
ko'rish panda merab. Seni sauna mani ko'rish panda merab. Chabrosina ki rapori ka sere hi kona su chalo ka hamo. Biz balki taqdir uchun kurashga kichkinamiz. Shu sabab yig'lanmay yur meni yoqtirgan kichkintoy qiz. Dunyoda bordir tuyg'u sog'indi yaralari yo'q. Achoki gala bilsa o'zlar yana ko'rishamiz. Biz balki taqdir uchun kurashga kichkinamiz. Prank aka. Prank. Ya ha ra ha he. Tum so pyar. Porsh pandan mera, akam pakalam hunura. Kabra samana jonim ular mana. Porsh pandan mera, akam pakalera. Sha zamanera. Porsh pandan mera, akam pakalera. So zamanera. So zamanera. Biz balki taqdir uchun kurashda kelamiz. Biz balki taqdir uchun. Chak chak chakana yorum manu ay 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 chakana yorum chak chak chakana yorum Johnny koşu aytadı Johnny koşu aytadı Mikrofonu Johnny Koş bana vera makarena oynaydı.